Assalomu alaykum, xayrli kun barcha-barchaga. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining YouTube sahifasi taqdim etadi. Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida O'zbekiston milliy terma jamoasi o'zining o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazyapti va ana shu yig'in doirasida ikkinchi o'rtoqlik uchrashuvi Janubiy Sudan terma jamoasiga qarshi o'tkazilmoqda. Hozirgina jamoalar madhiyasi yangradi va mana endi o'yinga start beriladi. Jamoa sardori Eldor Shomurodov jamoamiz qaysi tarafda o'ynashi, to'pni kim birinchi o'yinga kiritishi masalasida hakam hamda raqibning sardori bilan kelishib olishdi. Mana endi biz maydonning chap tarafiga joylashamiz. Bugungi uchrashuvni Birlashgan Arab Amirliklaridan hakamlar guruhi boshqarib boradi. Sulton Solih, yon hakamlar Jasim Abdulla, Juma Al-Muhayni, 4-chi hakam Xulat Xodum. O'zbekiston milliy terma jamoasi ushbu uchrashuvda ko'k rangli formada harakat qiladi. Bir necha kun davomida Dubay shahrida qishki yig'in o'tkazilyapti va xabaringiz bor, birinchi qismida, yig'inning dastlabki qismida asosan O'zbekiston klublaridan taklif etilgan nomzodlar ishtirok etishdi. Keyinchalik 24 yanvardan boshlab legionerlar ham terma jamoa safiga kelib qo'shilishni boshladi. Endi ba'zi legionerlar turli xil sabablar bilan kela olmaganini ham e'tirof etish kerak. Shunga qaramay, hozirgi tarkibni ancha jangovar desak ham bo'ladi. COVID-19 bilan bog'liq bo'lgan ba'zi yo'qotishlar butun yig'in davomida jamoamizning to'laqonli mashg'ulot olib borishiga to'sqinlik qildi. Bir necha futbolchilar o'sha koronavirus testida musbat natija ko'rsatishdi. Biroq butun jahon futboli shuni ko'rsatyapti va Yevropa futbolida ham shu amaliyot qo'llanilyapti. Jamoalarda COVID-19 aniqlanganda o'sha karantinga olish tajribasi va faoliyatni davom ettirish tajribasi qo'llanilyapti. O'yinga start berildi. Afrikalik futbolchilar to'p bilan va tarkibni tanishtirishdan oldin sizga eslatib o'tmoqchiman. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mana shunday xorijiy yig'inlar davomida YouTube orqali futbol muxlislari milliy terma jamoamizning o'yinlarini ko'rib borishlari uchun barcha sa'y-harakatlarni amalga oshirmoqda. Bu borada biz UFA rahbariyatiga minnatdorchilik bildiramiz. O'sha media yo'nalishida barcha texnik imkoniyatlarni taqdim etganlari uchun va mana ko'rib turganingizdek, bu uchrashuvga ko'chma televizion stansiya olib kelinmagan. Bu uchrashuv televizion translyatsiya qilinishi ko'zda tutilmagan. Va agar mana shu YouTube orqali biz sizning e'tiboringizga havola etmaganimizda o'yin translyatsiyasi bo'lmasdi. Shuning uchun ham bu harakatlar amalga oshirilyapti. Ya'ni futbol muxlislari terma jamoa o'yinini jonli tarzda kuzatib borish imkonlari bo'lishi uchun. Mana endi tarkiblar. Xavfli o'ynadi hozir himoyachimiz. Janubiy Sudan tarkibi 22 raqamda darvozada Ramdan Jon, 5 Mutvakil Abdul Karim, 6 raqamda Makir Marial, 7 Valentino Yuel, 9 raqamda Okelo Tito, 10 William Akio, 12 Rashid Toha, 13 raqamda Samuel Taban, 15 Jon Chol, 17 Mashob Mual va 21 Detta Elli. Hozir sudanlik futbolchilar jarima zarbasini ijro etishdi va noaniq zarba bilan tugadi hammasi. Bosh murabbiy Stefano Cusin. U asli italiyalik, Kanadada tug'ilgan, turli qit'alarda faoliyat olib borgan. Uning faoliyatiga alohida yana to'xtalamiz keyinroq. Hozir esa O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibi bilan tanishtirib o'taman. Ijtimoiy tarmoqlarda xususan UFA rasmiy sahifalarida tarkibni tanishtirdik, sxemasini ham e'tiboringizga havola etdik, lekin aynan YouTube orqali kuzatayotganlar uchun batafsil to'xtalaman. Darvozada bugun Vallajon Rahimov 16 raqamda.
to'rtta himoyachi bilan o'ynamoqda terma jamoamiz. 2-chi raqamda Islomjon Qobilov, 15-chi raqamda Umarbek Eshmurodov. Ular markazda joylashgan. O'ng qanotda himoyada Dilshod Saidov o'ynaydi. Chap qanotda esa Sherzod Nasrullayev raqami 18. Hozir burchak to'pi yuzaga keldi. Janubiy Sudan jamoasi ancha faol boshladi uchrashuvni. Ketma-ket ikkita standart ishlab oldi. Ehtiyot bo'lishimiz kerak chunki bo'yi baland ko'ryapsiz. Bizning futbolchilar bilan solishtirganda hozir jarima maydonchasi ichida ko'rinib turibdi. Sudanliklar bo'y jihatdan ustunlik qilishyapti. Ichkariga uzatma Eldor Shomurodov himoyada yordam berdi. Jaloliddin Masharipov to'pni egallab oldi, bitta raqibini aldab o'tdi, chap qanotga to'pni uzatib bermoqdi. Bu yerda Javohir Siddiqov to'xtatdi, qarama-qarshi qanotga ozgina Hojimat Erkinovdan uzoqlashib ketdi to'p. Yarim himoya chizig'ida 20-chi raqamda Akmal Mazgavoy, 7-chi Otabek Shukurov, ular tayanch zonasi uchun javobgar. Javohir Siddiqov 22-chi raqamda u playmaker pozitsiyasida harakat qiladi. O'ng qanot hujumida Hojimat Erkinov, chap qanotda Jaloliddin Masharipov o'ynaydi. Hozir garchi o'ng qanotga o'tib olgan bo'lsa ham va markaziy hujumda Eldor Shomurodov, bosh murabbiy Srechko Katanets. Nasrullayev to'p bilan muomala qilyapti jamoamiz. Nazoratni yo'lga qo'yishga harakat qilyapti. Dilshod Saidov Shomurodovdan pas ozgina kuchli bo'lib ketdi. Kecha o'yin oldi mashg'ulotida Srechko Katanets bizga bergan intervyusida mana shu yig'inni aynan terma jamoaga nomzod futbolchilarni ko'rikdan o'tkazish, ularni o'sha terma jamoaga moslash, jismoniy holatini yaxshilash maqsadida tashkil etilganini aytib o'tdi. Hozir Sherzod Nasrullayevdan zarba, darvoza bo'sh, Eldor zarba, gol! Ajoyib tarzda hozir Eldor Shomurodov tovoni bilan to'pni darvozaga kiritib yubordi. Sherzod Nasrullayev faollik ko'rsatdi o'z qanotida, kuchli zarba berdi, darvozabon to'pni qaytardi. Eldor teskari holatda darvoza qarshisida turib olgan edi va boshqa iloji yo'q edi. Yoki o'girilib olishga vaqt sarflash kerak edi, yoki bo'lmasa aynan tovonda zarba berish. U ikkinchi variantni tanladi va adashmadi. Biz 6-chi daqiqada hisobda oldinga chiqib oldik. Yaxshi tezkor gol. Eldor Shomurodov terma jamoamiz sardori. Jamoamiz safidagi navbatdagi golini urdi. Katanets qishki yig'in so'ragan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidan va unga barcha sharoit taqdim etilgan, xususan o'rtoqlik o'yinlari tashkil etishni so'ragan 3 ta o'rtoqlik uchrashuvi. Endi raqibning ahamiyati yo'q deyapti Katanets, chunki hozir bizga natija emas, balki o'sha terma jamoani shakllantirish vazifasi muhimroq degan fikrda bosh murabbiy. O'zi dastavval Bahrayn terma jamoasi bilan o'ynashimiz kerak edi 27-chida, biroq karantin sababli Bahrayn kela olmadi. Hojimat Erkinov o'ng qanotdan hujum tashkil etyapti. Dilshod Saidov unga yordam berish uchun kelyapti. Hojimat sal markazga bordi, noqulay pas berdi Otabek Shukurovga. Shu tariqa tezkor muddatda raqib qidirishga to'g'ri keldi. Bir necha kun muddat ichida mana shu Janubiy Sudan terma jamoasi varianti yaxshi ham o'sha Dubayda ular ham yig'in o'tkazayotgan ekan, aks holda qiyin bo'lardi raqib topish. Bunday qisqa muddatda tasavvur qiling, bir necha kun ichida va yaxshi sparing sherik, jismonan baquvvat jamoa
To'g'ri Afrika Millatlar Kubogiga chiqa olmagan bo'lsa ham, lekin o'z guruhida hozir o'rganib chiqdim. Ancha shiddatli kurash olib borgan, xususan Afrika Kubogida ancha shov-shuv ko'targan Malavi terma jamoasini mag'lubiyatga uchrata olgan, boshqa o'yinlarda yo'qotilgan ochkolar pand berdi deyishimiz mumkin Janubiy Sudanga. Bu ancha yosh jamoa, yaqin degina o'sha FIFA ro'yxatiga kiritildi. Bir qancha istedodli futbolchilar bor. Va hozir sudanliklar oldinga intilishyapti. Otabek Shukurov yaxshi o'ynadi, hozir to'pni toza olib qo'ydi, qoida buzmagan holda. Siddiqov Shomurodovga pas, Shoma qochdi, lekin qo'pol o'ynadi unga qarshi, juda ham himoyachi oyoqqa tashlandi. O'rtoqlik o'yinda bunaqangi chopish qanchalik to'g'ri bilmadim. Kartochkasini oldi mayli. Lekin sal qoldi bizning asosiy o'yinchilarimizdan birini jarohatlab qo'yishga. Borib uzr so'radi Eldordan himoyachi. Yonimdagi o'rindiqda Afrikalik sharhlovchi ham reportaj olib boryapti. Uning ovozi eshitilayotgan bo'lsa e'tibor qilmaysiz. Jaloliddin Masharipov to'pni o'rnatdi. Burchak o'tkirroq, jarima maydonchasining shunday burchagidan turib o'yinga kiritadi to'pni. Uzatma qiladimi, tepadimi? Uzatma qilaman deb aldab turib tepadimi? Hozir ko'ramiz. Qani Jalol nima o'ylab topadi? Ruxsat berildi. Masharipov zarba berdi, to'p darvoza ustida to'siniga tegib qaytmoqda. Ozgina santimetrlar ajratib qoldi Jaloliddinni goldan. Ramdanjon darvozabon sakradi-yu, lekin menimcha yetib bormadi. Siddiqov yaqinlashyapti jarima maydonchasiga. Siddiqov pauza ushladi. Siddiqov ochilishini kutdi sheriklarining. Bo'shashib bo'lmaydi bu ancha atletlar to'plangan jamoa deyishimiz mumkin. Murabbiylar shtabi Janubiy Sudanning avvalgi uchrashuvlarini o'rganib chiqishi natijasida ushbu jamoa kurashuvchan, oxirgacha yuqori tempni ushlab tura oladigan va yakka kurashlarda kuchli jamoa ekanligini ko'rishdi. Shuningdek, italiyalik tajribali murabbiy Stefano Kuzin ham taktik jihatdan ancha tartibga keltirib qo'ygan jamoani va hozir o'ng qanotdan sudanliklar hujumga o'tishyapti. Xavfli vaziyat. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Katanis jahli chiqdi, o'ng qanotdan to'p o'tkazib yuborilganiga, ya'ni biz uchun chap qanot Janubiy Sudan o'zining o'ng qanotidan hujum qildi. Valijon Rahimov to'pni o'yinga kiritib berdi. AGMK futbolchisi. Endi yo'l-yo'lakay futbolchilarimiz qaysi klublarda o'ynashi va boshqa ma'lumotlarni tanishtirib o'tamiz. Erkinov ozgina berdi. To'pni to'xtatishga ulgurmay qoldi. Hojimat Erkinovda ham COVID aniqlandi-yu, lekin simptomsiz o'tdi, hech qanday alomatlarsiz, shunchaki testda ko'rsatdi va u karantin o'tib chiqdi. Hozir Odil Hamrobekov karantin o'tayapti. Masharipov chiroyli o'ynadi, ammo ikkita raqib qurshovida qolib ketdi. Referi foul qayd etmoqda. Maydon markazidan Otabek Shukurov to'pni o'yinga kiritib beradi. Afsuski Ibrohim Xalil Yo'ldoshevda ham COVID aniqlandi. Bizda chap qanot himoyasida faqat Sherzod Nasrullayev qoldi. Ya'ni o'zgarishsiz o'ynasa kerak Nasrullayev o'rtoqlik o'yini bo'lishiga qaramasdan, chunki variantlar yo'q uning o'rnida. Farrux Sayfiyevda diskvalifikatsiya bor. Bu FIFA kunlari doirasida o'tkazilayotgan o'yin bo'lgani uchun avvalgi o'yinga diskvalifikatsiya o'tadi. Ancha muvozanatni tiklab olishdi
o'yin nazorati bo'yicha raqiblarimiz. Dastlabki o'rtoqlik o'yinida Birlashgan Arab Amirliklarining Al-Wahda klubiga qarshi O'zbekiston milliy terma jamoasi 5 ta himoyachi sxemasini sinovdan o'tkazganini ham e'tirof etish kerak. Sizga gollar, ya'ni gol va xavfli vaziyatlar namoyish etildi YouTube'imiz orqali va u yerda ham boshqacharoq, originalroq tarkib bo'ldi deyishimiz mumkin. Avval kuzatilmagan tarkib va sxema 5 ta himoyachi bilan kamdan kam o'ynagan jamoalarimiz dastlabki daqiqalardan. Biroq hozirgi kunda 5 ta himoyachi degani bu 3 ta markaz va 2 ta faol futbolchi qanotlarda hujumga ham yordam beradi degani. Mana shunday variantni ham Srechka Katanets sinovdan o'tkazib oldi. Dilshod Saidov topni maydon chizig'idan o'tkazib yubordi. Hozir ko'ryapmiz, himoyada endi Nasaf futbolchilari 3 kishini tashkil etyapti. Buning plus tarafi bir-birini yaxshi tushunib o'ynashadi va Islomjon Qobilov ularga yordam beradi. Jaloliddin Masharipov burchakdan topni o'yinga kiritib beradi. Bizda ham bir nechta standartlar bo'ldi. Bittasi juda xavfli chiqdi, topning darvoza to'siniga tegishi, o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Masharipov burchakka topni o'rnatdi. O'yinga kiritib berishga tayyor. Yuqoridan uzatma amalga oshirildi, himoyachilar topni qaytardi, Jalolning o'ziga qaytib keldi top. Masharipov o'g'irilib oldi. Yana bir urinish, qo'lga tegdi-yu. Ammo top O'zbekistonda qoldi. Shomurodov. Shomurodov davom ettirishi mumkin edi ushbu hujumni. Yana bir standart. Siddiqov yoniga boryapti. Topni Jaloliddin Masharipovdan uzatma. Mana bu yerda zarba beradigan futbolchi topilmadi. Qulay balandlikda kelayotgan edi top. Shunchaki teginish kerak edi. Siddiqov qoida buzilmadi deb e'tirof etyapti hakam, ammo Siddiqovni ancha qo'pol ravishda qo'li bilan turtib ketgan edi afrikalik futbolchi. Mana bu yerda birga bir vaziyat. Valijon qaytarildi top. Dilshod Saidov o'z vaqtida chiziqda paydo bo'ldi. Darvoza bo'sh edi. Dilshod Saidov muqarrar goldan qutqarib qoldi jamoamizni. Ozgina bo'shliq yuzaga keldi himoyamizda va Janubiy Sudanning tezkor qarshi hujumini ham e'tirof etish kerak. Ancha shiddat bilan to'g'ri pas evaziga darvozamiz tomon chiqib borishdi. Saidov xatoga yo'l qo'ydi, pas berishdi, lekin boyagi ishi uchun uning mana bu xatosi e'tiborsiz qoldiriladi. Masharipov yaxshi o'ynadi. Masharipov qutuldi ta'qibdan. Noto'g'ri pas. Akmal Mazgavoy, ikkita futbolchimiz turgan edi. Menimcha kimga berishni o'zi uchun aniqlashga qiynaldi va natijada raqibga ketib qoldi top. Eslatib o'taman, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rasmiy YouTube sahifasi o'yin translyatsiyasini amalga oshirmoqda. Bu o'yinda ko'chma televizion stansiya ishlatilmayapti. Biz o'z resurslarimizdan, o'z texnikamizdan foydalangan holda bu translyatsiyani amalga oshiryapmiz. Ya'ni aytishingiz mumkin, nega kamera kamroq, takroriy lavhalar yo'q deyishingiz mumkin. Endi bu YouTube translyatsiya, o'rtoqlar. Biz aynan o'sha media bo'limimizning kameralari yordamida, ular esa ko'p emas, maksimal harakat qilamiz. Yuqoriroq saviyada e'tiboringizga havola etishga. Dilshod Saidov, Umar Ishmurodov, Hojimat Erkinov mana bu yerda oxirgacha kurash olib borish kerak, to'pni egallab oldi Hojimat.
Masharipov bilan o'ynadi. Masharipov chap qanotda Nasrullayev ochilyapti. Oldi to'pni Nasrullayev. Qani boyigidek tezkor hujum tashkil etish imkoniyati bor. Boradi Nasrullayev yetib boradi to'pga yuqoridan. Siddiqov zarba! Va darvoza bon yopib qolmoqda. Darvoza bo'shdek ko'ringandi, lekin qanday qilib ulgurdi bilmadim. Yuqori burchakni yopdi. Yaqin burchakka yetib keldi darvoza. Qarshi hujumni lekin inobatga olish kerak jamoamiz. Menimcha hozir Katanits ham bu bo'yicha ma'lumot bersa kerak. Qochib ketyapti Sudan, juda tezkorlik bilan qochib ketyapti. Menimcha tayanch yarim himoyachilarimiz juda oldinga o'tib ketmagani yaxshi. Erkinov. Eshmurodov. Shukurov. Qobilov. Hozircha hujumdagilar yopiq. Hojimat Erkinov to'pni to'xtatdi-yu, lekin raqib qo'pol o'ynadi, xavfli o'yin. Butsaning tag qismi bilan chiqib keldi. Mumkin emas bunday o'ynash. Otabek Shukurov topni o'yinga kiritib beradi. Dilshod Saidov bilan o'ynadi. Variantlar qidiryapti. Sudanliklar zonalarni yopib tashlashdi. Va tezkorlik bor Sudanda, ko'ryapsiz. Yelkama yelka yugurganda bo'y bor, oyoqlar uzun. O'sha Sudandan, Janubiy Sudan mamlakatlaridan ko'plab sprinterlar, marafonchilar, mana shu yengil atletikaga moyil atletlar yetishib chiqadi. Va tabiiyki futbolchilarning antropometrik ko'rsatkichlari ham shunga yarasha. Deta Elli top orqaroqqa qoldirildi. Sudanliklar topni his etish maqsadida himoyada pas berishyapti bir-biriga. Jamoamiz hozircha pressing qo'llamayapti. Hozircha kutib olish uslubida harakat qilyapti O'zbekiston himoyalanishda. Va hoppa, darvoza bo'sh. Darvoza bo'sh. Xavfli vaziyat va o'z xatosini to'g'riladi. Voy, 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 nimalar qilyapsizlar himoyada? Valijon Rahimov pas berishda xatoga yo'l qo'ydi darvozabonimiz. Keyin save ijro etdi, xatoni to'g'riladi. Yaxshiyamki, oxirgi zarbada afrikalik futbolchi noaniq tepdi. Konsentratsiya menimcha ozgina yo'qotildi bu yerda. Endi har bitta uchrashuvda himoya chizig'i o'zgaryapti. Ularni bitta jamoa bo'lib shakllanishi shu rasmiy o'yinlargacha davom etish kerak. Rasmiy o'yinlar bizni iyun oyida kutyapti. Osiyo chempionatiga saralash bahslari haliroq bu haqda ma'lumot berib o'taman. Hozir o'yin tempi anchagina oshdi. Ikkala tomonlama hujumlar chalg'iy olmaymiz. Erkinov Otabek Shukurov, Sharja futbolchisi, Eldor Shomurodov, Roma klubi a'zosi. Siddiqovga to'p yetib bormadi, himoyachiga tekkan holda qaytarildi. Mazgavoy, Nasaf futbolchisi to'pni sherigiga yetkazib berdi. Siddiqov, Shukurov, Masharipov, Saitov ochildi, Masharipovdan pasni qabul qildi. Bosim qilyapti O'zbekiston. Himoyalanyapti. Mana shu joyida ular to'pni egallab olib yugurishadi. Buni ko'rdik bir necha bor. Xavfli vaziyatlar aynan mana shunday qarshi hujumdan keyin yuzaga kelyapti. Asosan bizning darvozamiz oldida. Qobilov
Pauza orqaga pas Eshmurodov. Otabek Shukurov pas orqali yoniga chaqirmoqchi bo'ldi raqibni. Otabek, ya'ni pauza ushladi, raqib yaqinlashayotganda pas berib yubordi. Ammo yana yopilib olishdi sudanliklar. Siddiqov mana bu yerda pressing qilib ko'radi hujumda. Siddiqov topni olib qo'ydi. Siddiqov yaxshi tiklanib oldi. Formasi hozir yuqori darajada. Al-Vaqtdagi qarshi o'yinning eng yaxshi futbolchilaridan biri bo'lganini ta'kidlab o'tish kerak. Doimiy aktivlik ko'rsatdi maydon markazida. Sezilib turibdi terma jamoaga qaytganidan xursand ekanligi, harakat qilyapti. Katanitsning ishonchini oqlashga. Shukurov tepadami? Yo'q. Boshqa variant qidiryapti Otabek Shukurov. Javohir Siddiqovga to'pni yetkazib berdi. Shomurodov chap qanotda, Masharipov ofsayd. Ay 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 ay. Ozgina berdi. Himoyachilar chiziqni yuzaga keltirib yuborishdi va ulgurishmadi futbolchilarimiz hujumda davom ettirishga muvaffaqiyatli tarzda. Stefano Kusin 53 yoshda, bu Janubiy Sudan bosh murabbiyi. Afrikada bir nechta terma jamoalarni boshqargan, Osiyoda ham ishlagan, Birlashgan Arab Amirliklarining bir necha klubida bosh murabbiy sifatida faoliyat olib borgan. Otabek Shukurovga nisbatan faul. Fujaira Al-Nasr, Al-Jazira, Al-Shab Arab mamlakatlarida juda ko'p klublarda faoliyat olib borgan. Va agar Yevropadagi faoliyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Wolverhamptonning yordamchi murabbiylaridan biri bo'lgan ekan. Ancha oldin. Haligi Portugaliyaliklar davridan avvalgi Wolverhamptonda. Shukurov. Siddiqov bilan ozgina bir-birlarini tushunishmadi-yu Siddiqov. To'pni egallab oldi baribir. Bir qancha yangi nomlar, yangi futbolchilar terma jamoada paydo bo'lganini e'tirof etish kerak. Jaloliddin Jumaboyev o'tgan o'yinda masalan o'zini ko'rsatdi. Yaxshi o'yin ko'rsatdi, murabbiylar ham e'tirof etishdi. Abu Bakir Rizo Turdaliyev o'zini ko'rsatdi. Mana Sherzod Nasrullayev bugun asosiy tarkibda. Mutavakkil Abdulkarim oldingi chiziqqa uzatma. Saitov ikkinchi qavatda yaxshi o'ynadi. Siddiqov markazda boshqa variant qidiryapti. Yo'q, baribir Masharipovga yetkazib berishga qaror qildi Nasrullayev. Bordi Nasrullayev, ammo ancha keskin bo'lsa ham, lekin to'pga o'ynadi himoyachi, buni ham tan olish kerak. To'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Yigirma sakkizinchi daqiqa davom etyapti. Janubiy Sudan jamoasi to'pni egallab oldi. Bosim qilyapti Hojimat Erkinovning o'zi, chunki aynan u to'pni yo'qotgan edi. Darhol qaytarib olishga harakat qildi, biroq yetib bormadi. Nasrullayev. Rahimov. Qobilov.
Akmal Mazgavoy. Kimdir yugurish kerak edi bu topga albatta. Hali ko'p albatta bu o'zaro tushunib o'ynash borasida qilinadigan ishlar. Janubiy Sudan futbol federatsiyasi 2011-yilda tashkil etilgan, agar raqiblar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak. 2012-yilda esa FIFA'ga a'zo bo'lgan. Eldor Shomurodov o'yindan tashqari holati yo'q. Darvozagacha borishi mumkin. Shoma ichkariga yorib kirdi. 2-0 Shomurodov. Ajoyib tarzda qochib ketdi. Yaxshi pas berdi unga sheriklari. Va u imkoniyatdan foydalandi. Hech qanday ofsayd yo'q edi. Siddiq fadashmasam assistentlik qildi golga. 2-0 dubl Shomurodovdan. Va taymning birinchi qismini juda yaxshi o'tkazdi jamoamiz. To'g'ri, xatolar ham bo'ldi. Gol o'tkazib yuborishimiz ham mumkin edi. O'tkazib yubormadik. Ayni vaqtda 134-o'rinda bormoqda FIFA reytingida Janubiy Sudan. Yorqin yulduzlar deb atashadi bu terma jamoani muxlislari Afrika qit'asida. O'zbekiston terma jamoasining asosiy maqsadi esa Osiyo Kubogiga tayyorgarlik. 2023-yil Xitoyda o'tadigan Osiyo chempionatiga saralash bahslari o'tkaziladi. Qurra tashlash marosimi fevral oyi oxirida Malayziyada bo'lib o'tadi. Va birinchi savatda O'zbekiston, Yordaniya, Bahrayn, Qirg'iziston, Falastin va Hindiston terma jamoalari bilan o'rin olgan. Katta ehtimol bilan saralash bahslari markazlashgan holda o'tkazilsa kerak. Hojimat Erkinovning oyog'iga tegib ketdi. Top oldinga tashlangan edi. Mana bunday qarshi hujumlarni nazarda tutgandim. Rahimov yaxshi o'ynadi. Qayt endi orqaga. Qaytdi, joyini egalladi. Bu arada sudanliklar topni yana o'zlariga qaytarib olishdi. Yaxshi o'ynadi Dilshod Saitov. Xotirjam tarzda topni olib qo'ydi raqibidan. Umar Ishmurodov, Shomurodov tomon uzatma. Shomurodov va Masharipov ana shu yerning o'zida bosim qilib ko'rishadi. Masharipov, Shomurodov qochib ketdi. Ammo to'p ham undan qochib ketdi ushbu epizodda. Darvozabon Ramdanjon. Ramdanjon emas, Ramdanjon. To'pni narigi tarafga tepib yubordi, maydonning narigi qismiga. Dilshod Saidov yon chiziqdan to'pni unga kiritib beradi. Siddiqov. Saidov oldirib qo'ydi to'pni. Natijada qanoti bo'sh qoldirildi. Siddiqov pressing qilyapti. Saidov qaytdi pozitsiyasiga. Umar Ishmurodov oldinga chiqib kelib xavfni bartaraf etdi. Masharipov, Masharipov qanotga qarab ketyapti. Hojimat ulgurmadi pas berishga va unga qarshi juda qo'pol o'ynadi ushbu epizodda. Raqib futbolchisi Chow John. Qobilov. Nasrullayev. Shomurodov. Markazda Masharipov top so'radi. Noaniq ketdi top. Va Masharipov shu yerning o'zida jamoasiga qaytarib berdi topni, lekin yana bir noaniq uzatma.
Shomurodov, Javohir Siddiqov. Mana bu yerda Akmal Mazgavoy yakka kurashda imkoniyatni boy berdi, lekin pozitsiyasini yopdi va oldinga o'tishga imkon bermadi sudanlik futbolchiga ham. Mual Mashop. Mashop markazga uzatmani ijro etdi. O'ng qanot bo'sh. Mana bu yerda Qani Sherzod. Xavfli zarba berdi hozir. Raqib futbolchisi yaxshi ham pozitsiyani to'g'ri egalladi. Valijon Rahimov. Bor, bor albatta hujumlar Janubiy Sudanda. Juda chiroyli fint ishlatdi hozir Jaloliddin Masharipov raqibning oyog'i ostidan to'pni o'tkazdi. Endi bilasiz, Masharipov texnikasini ko'rsatib qo'yadi. Yaxshi ko'radi chiroyli futbol ko'rsatishni. Va ko'pincha uddalaydi buni. An-Nasr jamoasi futbolchisi Saudiya Arabistonida ishtirok etyapti hozirgi kunda. Saitov. İkinci qavatda kurash. Siddiqov, Erkinov, Shkurov, Masharipov. Ya, mana bu yerda kutib qoldi biroz to'pni Jalol. Erkinov. Erkinov ikkitasini aldadi, oldinga qarab boryapti, sheriklarini qidirayapti. Siddiqovni topdi Masharipov. Masharipov pas, hujumat ichkarida Erkinov pas berishga ulgurdi. Ketdi o'ng qanotdan Otabek Shkurov. Yuqoridan ko'tarmoqchi edi Otabek to'pni. Yaxshi hujum edi, faqat yakuni bo'lmadi. Otabek Shkurovning oyog'iga tekkan qoldi, to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Bugungi o'yin qaydnomasiga yana bir necha futbolchilarimiz kiritilgan. Umidjon Ergashev, Hojakbar Alijonov, Jaloliddin Jumaboyev. Xavfli o'yin, xavfli tashlandi, ya'ni qo'pollik ishlatdi Qobilov. Abdulla Abdullayev yengil sal bezovtalik his etyapti oyog'ida, shuning uchun qaydnomaga kiritilmadi. Sayfiyev boya aytdim, diskvalifikatsiyasi bor. Sardor Soburxo'jayev, Oybek Bozorov, Aziz G'aniyev, Azizbek Omonov, Sherzod Temirov, Shahboz Umarovlar bugun o'ynashi mumkin. Ya'ni zaxira o'rindig'idan joy olgan. Standart vaziyat yuzaga kelyapti darvozamiz oldida. Va darvozaga zarba berish bilan tugadi hammasi. Mashop Mual jarima maydonchasi ichida himoyachilarimizdan ilgarilab ketishga ulgurdi. Birinchi fevral kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi mana shu yig'in davomidagi eng jiddiy raqib, eng xavfli raqib bilan o'ynaydi, Yangi Zelandiya. Shu o'yingacha Katanits ham mana shu yig'in davomidagi o'zining asosiy 11-taligini to'liqligicha aniqlab olsa kerak. Hozircha tarkiblar o'zgarib turibdi. Masharipov chiroyli o'ynadi, to'pni o'zida saqlab qoldi. Eshmurodov markazda, Otabek Shkurov yordam kerak unga, hamma yopiq, majbur edi orqaga pas berishga. Eshmurodov yaxshi o'yladi, chunki u yerda ikkita futbolchi bor edi bizdan. Masharipov uni bekorga hozir olqishlamadi. Ya'ni g'oyasi to'g'ri edi. Ijro biroz pand berdi.
Qobilov, Saidov, Hojimat Erkinov topni egallab oldi, pas berdi. Siddiqov ulgurdi pas berishga. Jaloliddin Masharipov qanotdan oldinga qarab boryapti. Uning qarshisida bitta himoyachi Jaloliddin o'ng oyog'iga topni to'g'riladi. Chapga pas, Nasrullayev, darvoza bo'sh, zarba. Mazgavoy zarba bergan edi, ammo noaniq. Noaniq. Akmal Mazgavoy zo'r ochildi, o'sha yerda kutdi topni. Hammasini to'g'ri qildi, faqat top oyoqqa tushmadi. Noaniq ketib qoldi. Gol urishi mumkin edi terma jamoa tarkibida. To'g'ri, Nasaf safida gol urib turadi, biroq terma jamoadagisi boshqacha. Hali imkon bo'ladi unda. Yaxshi hujum bo'ldi. Ayniqsa dastlabki ikkita pas, o'z vaqtida berilgan pas chiroyli chiqdi. Jon Chol topni o'yinga kiritib berdi. Hojimat Erkinov egallab oldi. Akmal Mazgavoy hujumni davom ettirdi. Sherzod Nasrullayev qanoti bo'ylab oldinga qarab yuguryapti. To'xtashga majbur qilishdi sudanliklar bosim qilgan holda. Pas o'ynayapti jamoamiz maydon markazi hududida, chap qanotga yaqin hududda, aniqroq qilib aytganda. Out. Janubiy Sudan foydasiga. Islom Qobilov kurash olib boryapti. Islom Qobilov va oxiri top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Yon chiziqdan raqiblar topni o'yinga kiritib berishdi. O'ng qanotdan hujum tashkil etishga harakat bo'layapti. Umar Ishmurodov yopdi markazni. Otabek Shukurov oldinga tepib yubordi, chunki anchagina jiddiy bosim qildi hozir Janubiy Sudan. Hojimat Erkinov to'g'ri ozgina xavfliroq o'ynadi. Top Sudanda qolgani uchun ham hakam indagani yo'q. Abdulkarim Masharipov topni egallab oldi. Bo'sh zona bor uning qarshisida. Bitta himoyachi. Masharipov zarba. Nega shoshdi Jalol? Variantlar bor edi. Pas berishi mumkin edi yonidagi sheriklariga. Ozgina o'sha shoshdi qaror chiqarishga. Har xil yo'llarini qidirib ko'rsa bo'lardi. 3-chi golni urishga yaxshi imkoniyat bor edi bizda. Raqibning sirpanib ketishi natijasida. Saidov. Eshmurodov. Qobilov. Hojimat Erkinov topni egallab oldi. O'ng qanotda Saidov ochilyapti. Saidov oldi topni Shomurodovdan. Chap va o'ng qanot hujumlari balansi teng menimcha, ya'ni bir taraf o'ta faol, boshqa taraf sust emas. Chapdan ham bir necha hujumlar, o'sha Jalolning yorib kirishi bir necha bor. O'ng qanotdan ham ko'rdik Hojimat Erkinovning faolligini. Va yana bir standart. Time o'z nihoyasiga yetmoqda. Jaloliddin Masharipov burchakdan topni o'yinga kiritib beradi. Uchta futbolchimiz himoyada qoldi. Masharipov pas berishga qaror qildi.
Siddiqov Otabek Shukurovga noaniq pas va qarang hozir qarshi hujum yuzaga kelishi mumkin. Boya aytganimdek tezligi yuqori ammo yaxshi bo'ldi, yaxshi ammo deyapman-u lekin aslida yaxshi bo'ldi. Tezligidan foydalana olishmadi afrikalik futbolchilar. Umarov. Umar Eshmurodov aniqroq qilib aytganda. Shukurov, Shomurodov. To'qnashuv yuzaga keldi. Hozir Shomurodov hamda Janubiy Sudanlik futbolchi o'rtasida noqulay yiqilish bo'ldi. Bu yerda qo'pollik ko'zga tashlangani yo'q. Va pauza yuzaga kelmoqda. Taxminan 20 daraja iliq. Shabada bor. Juda bir issiq emas. Endi qishda bekorga emas. Juda ko'p jamoalar aynan Birlashgan Arab Amirliklarida o'z yig'inlarini o'tkazishi. Chunki bu yerda aynan qishda mutadil havo hukmronlik qiladi. Maydonlar holati yaxshi bo'ladi. Sparring sheriklar doimo topiladi. Ajoyib tarzda hozir ikkita futbolchi qurshovidan o'tib ketayotgan edi Masharipov. Lekin uni siquvga olgan holda to'pni egallab olishdi sudanliklar. Asosiy vaqtning so'nggi daqiqasi Qobilov shu yerning o'zida pressing va Qobilov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Tanaffusdan keyin bir qancha o'zgarishlar ham bo'lishi mumkin. Hozir xavfli vaziyat yuzaga keldi. Jarima maydonchamiz yaqinida. 21 raqamda Detta Elli himoyachilarimiz bilan jangga kirishdi va Umar Eshmurodov xavfni bartaraf etdi. Nasrullayev, Masharipov, Nasrullayevning o'zi ochilyapti. Markazda esa Shomurodov, ammo Masharipov himoyachilarga duch keldi, ularni aldab o'tmoqchi bo'ldi va himoyachilar to'pni qaytarib qolishdi. Rahimov va shu paytda birinchi taym o'z nihoyasiga yetmoqda. Hakamning hushtagi yangradi. Sulton Salih boshqarib boryapti ushbu uchrashuvni. Eldor Shomurodovning dubli O'zbekiston milliy terma jamoasiga Janubiy Sudanga qarshi uchrashuvning birinchi taymida g'alaba keltirmoqda. Tanaffusga yo'l olishadi jamoalar va birozdan keyin siz bilan birgalikda mana shu o'rtoqlik uchrashuvini kuzatishda davom etamiz. O'zbekiston Janubiy Sudan o'rtoqlik uchrashuvining ikkinchi taymiga start berildi. O'zbekiston terma jamoasi ko'k rangli formada harakat qilyapti. Birinchi bo'limdan keyin hisob 2-0. Ikkala gol muallifi Eldor Shomurodov, birinchisida darvozabondan qaytgan to'pni tovoni bilan golga aylantirgan bo'lsa, ikkinchi epizodda Javohir Siddiqovdan yaxshi pas keldi va birga bir chiqib keldi Shomurodov hamda ikkinchi golini urdi. Ikkinchi taymda bitta o'zgarish amalga oshirdi Srechko Katanets. Javohir Siddiqov maydonni tark etdi. Uning o'rniga Aziz Ganiyev tushdi. Aziz Ganiyevni sekin-sekin yana terma jamoaga qaytayotgani quvonarli holat, juda ham iste'dodli futbolchi. Umid qilamizki, avvalgidek o'z o'rniga ega bo'ladi. Yana bir marta tarkiblarni eslatib o'taman. O'zbekiston darvozada 16-raqamda Valijon Rahimov,
İkinci İslamcan Qobilov, 18-ci raqamda Sherzod Nasrullayev, 15-ci Umar Bekish Murodov, 9-ci Dilshod Saidov, 23 Hojimat Erkinov, 22-ci raqamda Javohir Siddiqov, 10-ci raqamda Jaloliddin Masharipov, Javohir Siddiqov o'rniga Azizjon G'aniyev tushdi 6-ci raqamda. 20-ci Akmal Mazgavoy, 6-ci Aziz G'aniyev, Otabek Shukurov 7, 14-ci raqamda jamoa sardori Eldor Shomurodov, bosh murabbiy Srechko Katanets. Janubiy Sudan 22-ci Ramdan Jon, 5-ci Mutvakil Abdulkarim, 6-ci Makir. Hujum yuzaga kelyapti darvozamiz oldida. Bartaraf etildi. Makir Marial 6-ci, 7-ci Valentino Yuel, 9-ci Okello Tito, 10-ci William Akio, 12-ci Rashid Toha, 13-ci Samuel Taban, 15-ci John Chol, 17-ci Mashop Mual, 21-ci Detta Elli, bosh murabbiy Stefano Cusin. Uchrashuv bosh hakami Sulton Salih Birlashgan Arab Amirliklari. Birinchi bo'limda ustunlik asosan terma jamoamiz tomonida bo'ldi. Afrikaliklar qarshi hujumga tayanib ish tutishdi. Bir necha bor qochib ketishdi, darvozamiz oldida xavfli vaziyatlar yuzaga keldi. Bir marta darvozabon chiqib kelganidan foydalanishlari mumkin edi afrikaliklar. Dilshod Saidov bo'sh darvozani yopdi. Hozir yaxshi hujum yuzaga kelishi mumkin. Dilshod Saidov aldab o'ta olmadi raqibini. Va o'yin qoidasini Aziz G'aniyev buzmoqda. Lekin shu bilan birgalikda O'zbekiston terma jamoasida ham ikkitadan ko'p gol urish imkoni bor edi. Jaloliddin Masharipovning jarima zarbasi xavfli chiqdi. Yana bir necha bor darvoza oldida paydo bo'lishdi hujumchilarimiz. Biroq hisob o'zgarmadi. Janubiy Sudan terma jamoasida ham bir necha o'zgarishlar bo'lganini ta'kidlab o'tish kerak. Hozir to'xtalaman ularga. Taban. Darvozabon Ramdanga yetib keldi to'p. Rashid Toha Shomurodov bosim qilib ko'rdi unga. Tito Okello orqaroqqa qaytdi. Yuel Valentino Qobilov yaxshi o'ynadi. Markazni yopdi. Masharipov, Masharipov harakatni davom ettiryapti. Eldor Shomurodovga to'pni yetkazib berdi. Eldor qaytardi Shomurod Masharipovga va o'yin qoidasi buzildi Jaloliddinga qarshi. Mana bu nuqta zo'r. Mana bu nuqta boyigiga qaraganda ham qulayroq. Va qaysidir ma'noda Masharipov o'ziga qulay nuqtada standart yuzaga keltira oldi. Ana endi hammasi ijroga bog'liq. Ijro etsa yaxshi zarba. Chiroyli golni o'z hisobiga yozib qo'yishi mumkin. Shuningdek, Aziz G'aniyev ham bor to'p oldida, Otabek Shukurov ham tepishi mumkin. Zarbasi anchagina kuchli chunki yaqinda bu yerda kuchga e'tibor berish ham mumkin. Yo, Shukurov to'p oldidan ketdi, Aziz G'aniyev hamda Jaloliddin Masharipov qoldi. Katta ehtimol bilan 10-chi raqamimiz tepsa kerak. Masharipov zarba paslatib, ayyorona zarba berishga qaror qildi Jaloliddin. Lekin noaniq.
yaxshi imkoniyat bor edi Masharipovdan. Ikkala epizod ham Masharipov aynan jarima zarbalaridan so'ng yuzaga kelganini ta'kidlab o'tish kerak. Janubiy Sudan terma jamoasida maydonga ikkinchi raqamda Akol Geoffrey tushgan. Shuningdek, 20-raqamdagi Abdullat Asad harakat qilmoqda va 16-raqamda Jackson Morgan o'yinni davom ettirmoqda. Mana shunday o'zgarishlar amalga oshirildi. Aziz G'aniyev Jaloliddin Masharipov bilan o'ynadi. Masharipov variant qidiryapti. Orqaroqda Sherzod Nasrullayev to'pni qabul qilishga tayyor edi. Islomjon Qobilov, Umar Eshmurodov, Dilshod Saidov o'ng qanotga ko'chdi hujumimiz. Hojimat Erkinov orqaga berishdan boshqa variant qolmagandi unda. Nasrullayev noaniq pas Akmal Mazgavoydan. Sherzod Nasrullayev. Aytish mumkinki, terma jamoamizda chap qanot himoyasida anchagina jiddiy raqobat yuzaga kelyapti. Sherzod Nasrullayev, Farrux Sayfiyev, Ibrohim Xalil Yo'ldoshev. Agar uchalasi yaxshi formada bo'lsa, Katanets tanlovda ancha qiynalishi aniq. O'ng qanotda ham variantlar bor. Masharipov yuqoridan uzatma. Sherzod Nasrullayev bu safar pas berishga qaror qildi. Birinchi golda aynan uning zarbasidan keyin to'p qaytgan edi darvozabondan. Aziz G'aniyev kurash olib bordi. Shu yerning o'zida jamoamizga to'pni qaytarib oldi. Qobilov, Nasrullayev qarshisida ozgina bo'sh zona bor. Masharipov yordamga yetib keldi. Masharipovdan to'pni olib qo'ydi himoyachi. Va endi qarshi hujumga qochib ketishyapti sudanliklar. Dilshod Saidov. Masharipov. Janubiy Sudan ikkinchi bo'limda ehtiyotkorlik bilan harakat qilishni boshladi. Birinchi bo'limda sal hujumga ko'proq e'tibor berayotgandi. Hozir esa hisobning yiriklashib ketmasligi maqsadida menimcha ko'proq himoyaviy harakatlarga e'tibor qaratyapti. Bizda esa Sardor Sobirxo'jayev safga qo'shilishga tayyorgarlik ko'ryapti. Otabek Shukurov, Aziz G'aniyev, Otabek Shukurov, Aziz G'aniyev, Masharipov qanotda to'pni egallab olishi mumkin edi. O'ng qanotga ko'chdi bizning hujumimiz. Hojimat Erkinov yordamga yetib kelyapti. Dilshod Saidov, Hojimat Erkinov o'zi borishga qaror qildi. Yaxshi kombinatsiya, juda chiroyli o'ynashdi jamoamiz a'zolari va qoida buzilmoqda. Jarima to'pi belgiladi. Referi Hojimat Erkinovning oyog'iga tepishdi va ikkita o'zgarish. Shahboz Umarov ham tushadigan bo'ldi. Belarusning Bate klubi futbolchisi.
Hakem ruhsat verir mi ki hozir? Ruhsat berish kerak, pauza bor. Aynen Hojimat Erkinovning o'rniga tushdi Sardor Sobirxo'jayev. Lekin ular pozitsiyasi har xil. Sardor tayanch yarim himoyachisi, Hojimat esa qanot hujumchisi. Shahboz Umarov. Akmal Mazgavoy ham chiqib ketgan demak. Akmal Mazgavoy o'rniga Sardor Sobirxo'jayev. O'z navbatida Hojimat Erkinov o'rnida endi Shahboz Umarov o'ynaydi. Mana endi hammasi joy-joyiga tushdi pozitsiya nuqtai nazaridan. Akmal Mazgavoy mehnat qildi anchagina maydonda. Hojimat Erkinov juda ko'plab hujumlar tashkil etishda ishtirok etdi. Hop, bu safar kim tepadi? Masharipov topni o'rnatdi. Masharipov tepmoqchi. Uchala futbolchimiz ham o'n oyoq. Shukurov, Ganiyev, Masharipov. Ajoyib zarba berdi hozir. Aziz Ganiyev ozgina noaniq o'tib ketdi to'p. Masharipov tepmoqchi bo'ldi, chalg'itdi va zarbani Aziz Ganiyev yo'lladi. Chalg'ituvchi manyovrni amalga oshirishdi futbolchilarimiz. Mana endi himoyani ushlaymiz. Sardor Sobirxo'jayev mana u to'pni his etib olyapti. Endi Umarovga ham his etish imkonini berdi, lekin haddan tashqari kuchli tepib yubordi. Umarov yaxshilab his etsin deb. Masharipov va qoida buzilyapti unga qarshi. Atayin ushlab qoldi himoyachi, chunki bilardi top sekin ketayotgandi. Masharipov burchakka borib topni egallab olish imkoniyati bor edi. Endi uzatma amalga oshirilsa kerak. Bu nuqtadan endi zarba berish noqulay bo'ladi. Mana uzatma, himoyachilar to'pni qaytarishdi. Masharipov qarama-qarshi tomonga Dilshod Saidovga to'pni yetkazib berdi. Dilshod Saidov bosim ostida qolgan edi va noaniq harakat qildi. Va sudanliklar ham o'z navbatida xatoga yo'l qo'yishdi, to'p qaytdi jamoamizga. Shahboz Umarov. Saidov. Hech kim yo'q bu yerda Dilshod. Pressing, pressing, pressing yana oxirgacha. Oxirgacha boryapti Shomurodov. Lekin sheriklari bormadi. Bir o'zi pressing qilgani bilan sheriklari yordam bermasa ochiq futbolchi topiladi Janubiy Sudanda pas berish uchun. Va yana bitta o'zgarish tayyorlayapti sudanlik murabbiy. Eshmurodov. Akio William bu jihatdan ustunlikka erishdi. Va o'zgarish.
maydonga 8-chi raqamdan Gamma William tushishga tayyorgarlik ko'ryapti. Gamma William markaziy yarim himoyachi. Morgan ni o'rnini egalladi. Morgan tayanch yarim himoyachisi, Gamma sal oldinga borsa kerak, har holda bizga berilgan ma'lumotlarda hujumkor yarim himoyachi deb yozilgan. Oppa. Ancha keskin to'qnashuvlar bo'lib o'tdi maydon markazida, lekin chiqib ketishdi futbolchilarimiz. Sardor Sobirxo'jayev o'ng qanotga Dilshod Saidov boshini ko'tardi-yu, lekin topa olmadi bo'sh turgan sheriklarini. Shukurov. Top nazorati amalga oshirilyapti oldingi siljishlarsiz. Bo'sh turgan Shahboz Umarovga yaxshi pas. Shahboz nima o'ylab topadi? Dilshod Saidovga pas berishga qaror qildi. O'zi esa ichkariga borish kerak. Umarov. Noaniq pas. Sudanliklar xatoga yo'l qo'yishdi. Shahboz Umarov biroz tavakkal pas bo'ldi, bordi, eng muhimi. Endi ko'p epizodlarda baribir sezilib turibdi. O'zbekiston terma jamoasi daraja nuqtai nazaridan raqibdan ustunlik qilishi, texnika bo'yicha, barcha ko'rsatkichlar bo'yicha terma jamoamiz ana shu uchrashuvda ustunlik qilyapti. Ammo bu o'yinni o'tkazishdan maqsad o'zaro hamjihatlikni yo'lga qo'yish. Bu masalada hali ishlaydigan joylari ko'p. Hali O'zbekiston terma jamoasining yangi ko'rinishi va mana shu yangi murabbiylar shtabi qo'l ostidagi kollektiv to'liqligicha shu Katanitsning uslubi, Katanitsning jamoasi deb e'tirof etiladigan bosqichga yetib bormadi. Hozir endi mana shu jarayon boshlanyapti deyishimiz mumkin. Tayinlangandan keyin ma'lum bir vaqt kuzatdi, kuzatuv jarayonini boshdan kechirdi. Shomurodov, Masharipov qarama-qarshi qanotga o'tmadi. G'aniyev, Umarov to'pga egalik qilishda davom etyapti. Albatta ma'lum bir vaqt kerak edi Katanitsga nomzodlar bilan yaxshilab tanishish, ularning imkoniyatlarini ko'zdan kechirish, o'ziga mos kandidatlarni, ya'ni da'vogarlarni tanlab olish, saralab olish. Mana shu bosqichlarda unga tajribali Ravshan Haydarov yordam berganini ham e'tirof etish kerak. Mana hozirgi kunga kelib endi Katanits o'ziga aniqlab olyapti. Qo'lga tegdi to'p, penalti. To'p himoyachining qo'liga tegdi, penalti. Jaloliddin Masharipov to'pni nuqtaga o'rnatyapti. Aynan u tepadi menimcha.
hisob yiriklashishi mumkin Masharipovga bog'liq. Va albatta darvozabon ham ta'sir qila oladi. Ushbu epizodga. Ruxsat berildi. Masharipov zarba 3-0. Panenka uslubida ijro etdi penaltini Jaloliddin Masharipov. Va O'zbekiston terma jamoasi hisobni yiriklashtirmoqda. Juda ko'p urinishlarni amalga oshirdi Masharipov, o'yinda juda faol ishtirok etdi, doim gol urishga harakat qildi va imkoniyat qidirdi. Va bunga erishdi oxir-oqibat. Yonchilikdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Sherzod Nasrullayev, Sardor Sobirxo'jayev. Zaxirada esa yana bir necha futbolchimiz maydonga tushishga tayyorgarlik ko'ryapti. Umarov chap qanotga uzoq masofaga diagonal Umarovdan Masharipovga. Oybek Bozorov ham tayyor maydonga tushishga. Shuningdek Sherzod Temirovni ko'ramiz. Mana yana bir yangi nom terma jamoada. Ya'ni bu yig'inda faol ishtirok etmoqda. Aslida Paxtakorda zo'r mavsum. Hozir Jaloliddin Masharipov slalomchi singari 2-3 ta raqibdan o'tib ketdi. Shahboz Umarovga to'pni yetkazib berdi. Shahboz bosh zonaga chiqib bormoqda. Zarba! Va ozgina zarbasi muvaffaqiyatsiz chiqdi. Hammasini zo'r qilishdi jamoamiz a'zolari. Ayniqsa Masharipov markazda ikkitasini aldab o'tdi. Hammaning e'tiborini o'ziga jalb etdi. Umarov ochilganini ko'rdi va to'pni unga yetkazib berdi. Yangi Zelandiya bilan o'yinga hamjihatlik yanada yangi bosqichga chiqish kerak, darajaga chiqish kerak. Chunki u yerda saviyali futbolchilar bor Yangi Zelandiyada bilasiz, bir qancha legionerlari Yevropa klublarida o'ynaydi. Angliyada o'ynaydigan futbolchilari bor va u yerda mana bunday yayrab yuqori texnika ko'rsatish imkoni bo'lmasligi mumkin. Biroq o'z o'yinimizni baribir yo'qotmasligimiz kerak raqibga qarab. Faqat konsentratsiya va maksimum darajada o'ynash. Umarov pozitsiya bo'yicha oladigan bo'lsak, hozir liderlarni olib tashlasa kerak. Serichko Katanets, chunki ularni o'sha keyingi o'yinga asrash kerak. Jaloliddin Masharipov hamda Eldor Shomurodov pozitsiyalariga Oybek Bozorov hamda Sherzod Temirov tushirilishi kutilmoqda. Yoki yanada kuchaytirar hujumni. Srechko Katanets va uning yordamchilari qanday qarorga kelishgan hozir bilib olamiz.
Ha, Jaloliddin Masharipov o'yiniga o'rniga Oybek Bozorov tushadi. Aynan chap qanot hujumida faollik ko'rsatadi Oybek Bozorov hamda Eldor Shomurodov o'rniga Sherzod Temirov. Nasaf hamda Paxtakor futbolchilari tushmoqda. İkita legioner o'rniga Sardorlik bog'ichini esa Eldor Otabek Shukurovga taqdim etdi. Temirov ketdi hujumga. Darvoqa u ham Nasafda o'ynagan. Lekin yuqori darajada aynan Paxtakorda ochildi deyishimiz mumkin. Bilasiz jamoa sifatida ish olib bormoqda Katanitsning shtabi. Har bir yo'nalishda o'z mutaxassisi bor. Alesh Chex, Vlado Radmanovich, Martin Magister, Nihat Pejkovic, Jan Katanets. Bu to'liq murabbiylar shtabi. Jamoamiz menejeri Muhammad Sodiq Sodiqaxonov, shifokor Alisher Aripov hamda uning yordamchilari Andrey Bizbarodov va Islom Usmonov. Eng ko'pincha kadr ortida qoladigan faollarni ham sanab o'tish kerak jamoa ishida qatnashayotgan mutaxassislar. Hamda media mutaxassislari ish olib borishyapti ushbu translyatsiyani YouTube orqali sizga havola etish uchun. Islom Ro'ziyev, Jamoliddin Salihov, Muhammad Amin Mahmudovlar tasvirga olish hamda efirga uzatish ishlarini olib borishyapti. Qobilov Janubiy Sudan hujumga qarab yugurmoqda Yuel Valentino 3 kishi bo'lib hozir futbolchilarimiz unga qarshilik ko'rsatishga harakat qildi. Afrikaliklarning top nazoratini ko'ryapmiz. Orqaga pas. John Ramdan, Abdulkarim chap qanotga. Okello Tito, Umar Ishmurodov yaxshi o'ynadi. Endi delegatsiya a'zolarini barchasini aytib o'tishim kerak. Ancha qiyin bir davrni boshdan kechirdi deyishimiz mumkin delegatsiyamiz, chunki o'sha covid muammosi bu nafaqat futbolchilar va murabbiylar shtabi, mana Katanits bosh murabbiyning o'zi karantinni o'tashga majbur bo'ldi. Shuningdek, administratorlarimiz ham davolanishiga to'g'ri keldi. Shukrullo Ashirov hamda Sarvar Tajiyev. Lekin shunga qaramasdan yana bitta sariq kartochka ko'rsatildi sudanlik futbolchiga. Ya'ni birinchi sariq kartochka albatta. Ikkinchi raqamdagi futbolchining birinchi sariq kartochkasi. Muau.
Nasrullayev, Bozorov, Nasrullayev, yukarıdan uzatma, Temirov kurash olib bordi darvozabon bilan. Ganiyev Temirovga, Temirov zarba berdi, darvozabon topni egallab oldi. ...77-daqiqa. Hisob 3-0, 2 marta birinchi taymda, 1 marta ikkinchi bo'limda. Terma jamoamiz futbolchilari Janubiy Sudan darvozasiga gol urishni uddalashdi. Makir Marial. Rashid Toha. Va darvozabon Valijon Rahimov to'pni egallab oldi. Ikkinchi bo'limda unga nisbatan kamroq bosim bo'lyapti. Birinchi taymda 2-3 marta birga bir chiqib ketishganini eslashimiz mumkin. Afrikalik futbolchilar Saidov. Шкуров. Шахбоз Умаров топни тўхтатди. Ўғрилиб олди. Азиз Ғаниев иккита футболчи қуршовида қолди ва унга нисбатан фол ишлатишга мажбур бўлишди ҳимоячилар, чунки Азиз финт ишлатди ва bu fintni to'xtatishning imkoni bo'lmadi himoyachilarda. Natijada qo'pollik. Natijada jarima zarbasi. Chapaqay. Futbolchi kerak bu yerdan yaxshi zarba berish uchun. Shuning uchun ham Sherzod Nasrullayev borib ko'rdi. Yo'q, Otabek Shukurov o'zi ijro etmoqchi. Aziz G'aniyev ham shu yerda. The Sevens stadioni Dubay shahrida terma jamoamizning navbatdagi o'yiniga mezbonlik qilyapti. Darvoqa o'sha birinchi o'rtoqlik o'yini Al Vahda bilan bellashuv haqida ham to'xtalib o'tay, buning ustiga mana pauza yuzaga kelyapti. Ko'pchilikda savol tug'ildi, nima uchun mana shu uchrashuv ko'rsatilmadi deb. Chunki FIFA kuni emasdi, undan tashqari o'sha xalqaro o'rtoqlik o'yini maqomi yo'q edi. Mashg'ulot o'yini desak ham bo'ladi, o'sha sparring raqib sifatida Al Vahda bilan o'yin o'tkazildi. U yerda mashg'ulot maydoni edi, tasvirga olish uchun yuqori nuqta ham yo'q edi va murabbiylar Srechko Katanets ham dastlabki o'yin bo'lgani uchun, o'zi endi kelib jamoaga qo'shilgani uchun hali to'liqligicha jamoani o'ziga moslashga bu yig'inda ulgurmagani uchun o'yinni yopiq o'tkazishga qaror qilishdi. Ikkala murabbiy mana shu qarorning tarafdori bo'ldi. Shuning uchun ham dastlabki uchrashuv namoyish etilmadi. U yerda bilgan bo'lsangiz, qoidalar ham yumshatilgan edi. Ya'ni Birlashgan Arab Amirliklar klubi a'zosiga qizil ko'rsatilgandi birinchi taymda. Ikkinchi bo'limda tanaffusdan keyin yana 11 kishi bo'lib tushdi maydonga, chunki bizga amaliyot kerak. Nima qilib bo'lsa ham g'alaba emas, amaliyot kerak edi. 10 kishiga qarshi amaliyotga erishish qiyinroq bo'lardi. To'liq kuch bilan o'ynashi uchun Al Vahdaning 11 ta o'yinchisi maydonga tushdi. Va oxirida urilgan gol evaziga penaltidan jamoamiz ushbu uchrashuvda g'alabani qo'lga kiritdi. Shahboz Umarov, Temirov tomon uzatma yomon emas. Zaxiradan tushganlar o'zaro kombinatsiya yuzaga keltirishga harakat qilib ko'rishdi.
Sabır Hocayev, Ganiyev, yana Shahboz Umarov, Hoca Akbar Alijonov zaxiradan maydonga tushdi. Bu arada Hoca Akbar Alijonov o'yinni davom ettirmoqda, 10 qanot himoyasida 3-chi raqamda o'ynaydi. Paxtakor futbolchisi milliy terma jamoada u Dilshod Saitovning o'rnini egalladi. Hali yana 10 daqiqacha vaqt bor uchrashuv tugashiga. Ichkariga to'p yetkazib berildi. Hozir hech kimga tegmadi afsuski. Gol urish uchun imkoniyat bor edi. Nasrullayev qoida buzilmadi Nasrullayevga qarshi. Zonalar yopildi. Oybek Bozorov kurashga kirishdi. Hali Oybek Bozorov to'liqligicha o'zini ko'rsatishga ulgurmadi. Maydonga tushgandan keyin bo'shliq yuzaga kelmadi unda. Odatiy texnikasini namoyish etish uchun va qanotdan yorib kirish uchun. Ichkariga uzatma. Hoca Akbar Alijonov, Sardor Sobirxo'jayev, Shahboz Umarov. Nargi tomonda ochilib kelayotgan Oybek Bozorovni ko'rdi. Mana endi bo'shliq bor Oybek Bozorovda. Qani? Oybek ichkariga yorib kiryapti. Pauza. Pas. Sobirxo'jayev. Pas berishga ulgurmadi Sardor. Mana bu yerda hozir himoyachilarimiz bo'sh qoldirishdi. Janubiy Sudanlik futbolchilarni xavfli vaziyat yuzaga keldi. Islomjon Qobilov zonani yopishga ulgurdi. Top maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Burchakdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Rahimov to'pni egallab oldi. Chap qanotga yetkazib berdi bu yerda. Oybek Bozorov ulgurmadi. 10 qanotdan sudanliklar xavfli hujum. Yaxshiyamki oz tepa olmadi jarima maydonchasi ichida sudanlik futbolchi. Xav bartaraf etildi. İkinci taymda sudanliklar tomonidan tashkil etilgan eng xavfli hujum deyishimiz mumkin. Undan avval xavfli vaziyat yuzaga kelmagan edi darvozamiz oldida. Katani sancha agressivlik bilan reaksiya bildirdi mana shu epizodga. To'g'ri biz 3-0 hisobda oldinda boryapmiz u, lekin bu degani konsentratsiyani yo'qotish kerak degani emas. O'ng qanotdan top o'yinga kiritib beriladi. Sherzod Nasrullayev bu ishni amalga oshiradi. Demak, keyingi uchrashuvimiz 1-fevral Yangi Zelandiya. Hali stadioni aniq bo'lgani yo'q. Uni ma'lum qilamiz. Va assotsiatsiyamiz media bo'limi yana mana shu o'yinni translyatsiya qilishni reja qilganmiz birgalikda.
Yangi Zelandiyaga qarshi umuman boshqa o'yin bo'ladi, o'zingiz ham tushunib turibsiz. U yerda jang bo'ladi, u yerda qattiq kurash bo'ladi. U yerda O'zbekiston ham ancha formaga tushib olgan bo'lish kerak. Yangi Zelandiya tabiiyki og'irroq raqib. Qobilov Temirov top uchun kurash olib bordi. Himoyachiga tekkan holda top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Nasrullayev. Qobilov. O'ng qanotga Alijonovga, Alijonov markazga uzatgan edi G'aniyevga, himoyachi ilgarilab ketdi. Sobirxo'jayev. Otabek Shukurov ikkita futbolchi bosim ostida qoldi, to'pni oldirib qo'ydi. Bosim qildi Qobilov oldinga chiqib ketdi himoya zonasini tark etib vaqtinchalik mana endi qaytayapti uning o'rnini Shukurov egallab turgan edi. Oxirgi daqiqalarda bo'shashmaslik juda ham muhim chunki ko'pincha terma jamoamiz aynan mana shu aspekt bo'yicha aynan shu yo'nalishda ozgina tanqidga uchraydi. Oxirgi daqiqalarda jismonan biroz pasayish va gol o'tkazib yuborish ko'pincha bu muammo bor albatta buni tan olib aytish kerak. Va bu borada ko'ramiz hozir Katanets qanday ishlar olib bordi va jamoamiz o'zini qanday tutadi. Hozircha normal tempni ushlab turibdi. Endi ko'p o'zgarishlar ham bor, buni ham e'tirof etish kerak. Qobilov Opa, juda xavfli chiqib keldi. Ikkita oyog'ini tik qilgan holda butsa tishlari bilan. To'g'ri to'pga ulgurdi-yu, lekin harakatning o'zi biroz agressiv tuyuldi shaxsan menga. Hamyurtimiz bo'lgani uchun emas. Odatda bunday harakatlar qo'pol deya baholanishi sababli. Shahboz Umarov. Yaxshi pas. Oybek Bozorov ichkarida. Temirov. Voy, sal tepiroqqa tepib yuboryapti. Timur. Sherzod Temirov. Aziz Omonov zaxirada qoldi. Bugun o'tgan uchrashuvda gol urgan edi. Jamoamizning yagona golini. İkinci taymga 2 daqiqa qo'shib berdi bosh hakam. Hozircha o'zgarish tayyorlanmayapti bizning jamoada bo'ldi. O'zgarishlar oxirga yetkazildi. 2 daqiqani mana shu tarkib oxirga yetkazib qo'yadi endi. Men esa boyagi mavzuni bir yakunlab qo'yish maqsadida yana bir bor eslatib o'taman. YouTube kanalimiz xuddi bugungidek O'zbekiston Yangi Zelandiya o'yinini translyatsiya qilishni reja qilmoqda. Oybek Bozorov, Nasrullayev uning ishini davom ettiradi. Albatta, o'sha televizion translyatsiya amalga oshirish imkoni yo'q bo'lib turgan pallada UEFA rahbariyati qo'llab-quvvatlashi natijasida jamoamiz, ya'ni media jamoamiz mehmonda o'tayotgan o'rtoqlik o'yinlarini jonli tarzda ko'rsatish imkoniyati paydo bo'lyapti. Buning uchun rahbariyatga minnatdorchilik bildiramiz, chunki muxlislar milliy jamoaning har bitta o'yinini ko'rishni xohlashadi, qiziqishadi va o'ziga yarasha baho berishga intilishadi.
Shahboz Umarov yaxshi kirishdi o'yinga, ko'p epizodlarda qatnashdi, faollik ko'rsatdi. Qobilov. Oybek Bozorov. Sardor Sobirxo'jayev o'n qanotda. Alijonov, yaxshi uzatma Temirov. İkkita futbolchini orasidan chiqib kelib zarba berishga harakat qildi va shu pallada bosh hakamning hushtagi yangiradi, uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Eldor Shomurodovdan dubl, Jaloliddin Masharipovdan 3-chi gol yirik g'alabani qayd etyapti O'zbekiston terma jamoasi. Ushbu yig'in davomidagi 2-chi g'alaba. Yaxshi o'yin bo'ldi nazarimda, aynan bizning jamoa ishtirokida chiroyli kombinatsiyalar, ishonchli futbol. Ko'p jabhalarda raqibdan ustunlik qilish dominant sifatida o'tkazdi bugungi uchrashuvni O'zbekiston terma jamoasi va o'ylangan maqsadiga erishdi. Oldinda yana mashg'ulotlar. Bularning barcha jarayonlarini bizning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali kuzatib boring. YouTube kanalimiz, Telegramdagi, Instagram, Facebook, barcha ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz faol ishlab turibdi. Islom Ro'ziyev rejissyorlik pultida ishladi. Uchrashuvni Davron Fayziyev sharhlab bordi. Operatorlar Muhammad Amin Mahmudov hamda Jamoliddin Salihov. Keyingi translyatsiyada ko'rishguncha deb qolamiz. UFA Media kanali sizga ushbu translyatsiyani taqdim etdi. Salomat bo'ling.